Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, barchangizga Allohning salom va salomatligi bo'lsin, Allohning rahmati va barakati bo'lsin. Aziz obunachilarim, bizlarda 2021-yil 17-noyabr qor yoqdi. 2021-yilning birinchi qorlari mana. Yerda qor bor, ko'rib turibsizlar. Daraxtlar qor yoqdi. Zarda qor yoqdi. Havo harorati ertalab soat 9'larda ishga chiqish paytida -1 gradus edi. Hozir 0 gradus. Nu, lekin sovuq mana. Sovuq bug' chiqib yotibdi. Xo'p. Kechqurun soat 19:00'lardan keyin, kechki soat 7'lardan keyin chamasi havo harorati sovuqlashib -1'dan ertalabki tongi 6'gacha -6 gradusgacha sovuq bo'ladi. Bu albatta prognoz pogodaning nimasi, ob-havoning ma'lumotlariga ko'ra. Hozir havo 0 gradus. Kechga yaqinlashib uje -1 gradusga o'tadi va oqshom kechasi tungi soat 1-2'larga -2, -3 ertalabgacha xullas kalon -4, -5, -6 gradusgacha sovuq bo'ladi. Qor yoqdi bizlarda, Bulung'urda qor. Hamma yoqda oppoq qor. Mana azizlarim, qor. Qor yoqdi, qor bizlarda O'zbekistonda. Qor yoqdi, qor, oppoq qor. Bulung'ur tuman davlat soliq inspeksiyasi. Bizning ishxona, bizning kirxona, bizning idoramiz. Qor yoqdi bizlarda. Aziz obunachilarim, barchalaringizga qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Kanaldan uzoqlashmaymiz. Kanalga podpisatsiya bo'lmagan bo'lsak, videoni ostida turgan qizil rangli podpisatsiya tugmachasini bosib, kanalga albatta podpisatsiya bo'lib qo'yamiz. Yoki bo'lmasa obuna degan yozuvga bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Kommentariya qoldiramiz. Kommentariyada o'z fikr mulohazalarimizni yozib qoldiramiz. Va albatta video yoqsa, videoga albatta bittadan like bosib qo'yamiz. Like tugmachasini bosib. Azizlarim, barchangizni Alloh o'z panohida asrasin.